Cobalt mashinalari uchun 222 Mercedes-dagi diskalarimiz 17 razmeri. Diskamizni holati zo'r, balonlar yangi holatda. 400 dollar qilib beramiz narxini. 17 Mercedes'kamiz. Cobalt mashinalari uchun diskani holati zo'r, balonlarimiz yangi. Buni 350 dollar qilib beramiz diska. 17 razmeri Cobalt mashinalari uchun buni narxini 300 dollar qilib beramiz. Bu qora diskalarimiz narxi 17 razmeri, narxiga keladigan bo'lsa 280 dollar qilib beramiz. Haqiqat yo'q bu dunyoda, yo'q, haqiqat yo'q. Izlamang,